Men 100 ta jitelni urush uchun spawn qildim. Ha, haqiqiy urush. Do'stlar, anchadan beri video chiqmadi. Buning uchun o'zimni aybdor deb his qilyapman va bunday xato bo'lmasligiga bor kuchim bilan harakat qilaman. Sizlardan faqatgina bitta jamoa g'olib bo'ladi. Xo'sh, unda boshlaymiz. Oh, olovrang jamoasida bitta kill. Oh, ular bir bo'lib harakat qilishyapti. Yo xudoyim, nima qilding? Yashil jamoa qochib ketishyapti. Menimcha olovrang jamoa yutsa kerak. Lekin bu urush endi boshlandi. Yashil jamoa daraxt chopishyapti. Bu yerda hali juda ham ko'p resurs kerak. Ular haqiqiy biznesmen. Bir olovrang jamoani ko'raylikchi. O, ular qishloqqa hujum qilishyapti. Xo'sh. O, bu yerda nima bo'lyapti? Bu mani ishim emas. Yo, bro, nimalar qilyapsiz? Yo! Sizlar o'zi bu jitillarni nima qilmoqchisiz? Yo! Obuna bo'ling. Yaxshi, men orqaga qaytyapman. Yashil jamoa nima qilgan ekan? Ular kuchayibdi. Bu yerdan zo'r manzara ko'rinadi. Yo, bu yerda qanday mantiq bor? Yo, bu yerda mining bo'ladi. Yo, bro, sen yaxshimisan? O'zi senga nima bo'ldi? Bilasanmi, sen juda ham ajoyibsan. Sen bitta zumrad deb shu ishni qildingmi? Bro! Yo, xudoyim, zumrad aslahalar. O'zi bu aslahalar ishlaydimi? Menimcha ishlayapti. Wow! Bilasizlarmi? Shunchaki kanalga obuna bo'ling. Ular hali tayyor emas. Hoy, kimdir meni eshitadimi? Yo'q, non sizlarga yordam bera olmaydi. Hoy, qochish sizlarga yordam bera olmaydi. Yo, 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 bro. Yo, sizlar nima qilyapsizlar? Yo, yo, bro, u axir bola-ku. Yo, xudoyim, yana senmi? Shularni bir o'zing qildingmi? Menimcha, yashil jamoa yutadi. Hoy, nimaga menga unday qarayapsizlar? Video boshida olovrang jamoa yutayotgandi. Hozir bo'lsa, yashil jamoaga bir qaraylikchi. Sizlar endi nimalar qilmoqchisiz? O, creeperlar sizga nimaga kerak? Porox sizga nimaga kerak? Bo'ldi, tushundim. O't ochishga tayyorlaning. Majitlar tilini tushunmayman. Sen o'zi nima deyapsan? Yo, bular shunchaki g'alati. Yo, bu yerda nima bo'ldi? Bu qurbonlikmi? Hoy, nimalar qilyapsan? Hoy, bu nima qilganing? Bilasanmi, men yaxshi youtuberman. Lekin bu olovrang jamoa hammani qurbonlik qilishadi. Yo, yo, yana senmi? Senlar o'zi nima qilmoqchisanlar? Yo, bu tankmi? Sizlar albatta yutasiz, lekin ular juda ham yovuz. Diqqat! O't och! Yo, uni jahli chiqdi. Nima qilasizlar o'zi? Yo, bro. Yo. Yo, u tirik qolibdi. Yo, nima qilganing bu? Yo. Yo, yo. Bu yana nimasi? Bro, to'xta. Sen boshqalarni topolmaysan. Shoshma, sen ularni topdingmi? 5 minut oldin. Xayr. Yo, bu yerni qara. Yashil jamoa yadroviy bombani otib g'alaba qozonishdi, chunki ular bu yadroviy bomba bilan uni yo'q qilishdi. Sizlar bo'lsa kanalga obuna bo'ling, layk bosing va o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Hammaga tomosha uchun katta rahmat.